Yurak qaynab ketaveradi. Unday qilaylik, bunday qilaylik deb texnologiyasini o'rganib keldim. Koreys texnologiya deydi uni. Yosh bolani asraganday mehnat qilib asrash kerak ekinni. Vaqtiga suvini qo'yamiz, chopig'ini qilamiz. Ana pishgandan keyin bozorga bizanki eti o'tirilmaydi, aytolmang. Faqat shu yo'ldan ketadi qishloq oladi. Shirin pomidor bo'ladi. Ona zamin inson uchun ne'mat va baraka maskanidir. Shu bois ham bugungi kunda yerdan oqilona va samarali foydalanish nafaqat shaxsiy daromad, balki butun jamiyat farovonligining asosiga aylangan. Unumli ishlatilgan har bir tomorqa bir oilaning farovon hayoti, bozorlarimizdagi to'kinlik va el yurtimiz taraqqiyotining muhim tayanchi sanaladi. Karmana tumanidagi Jaloir mahallasi ahli o'zlarining mehnatsevarligi, yerga bo'lgan muhabbati va an'anaviy dehqonchilik ko'nikmalari bilan tanilgan. Bugun hududdagi qay bir xonadonga bormang, saramjomlangan tomorqa, yashillikka burkangan mevali va manzarali daraxtlarni uchratasiz. Berdiqul Ergashev va Norbuvi Ergashevalar shu hudud farzandi. Ular 50 yildirki hayotning achchiq chuchugini birga tatib kelyapti. Yer bilan tillashgan bobo va buvining xonadonida bugun poliz mahsulotlarini deyarli barcha turlarini uchratish mumkin. Mana hozir xonadoningizga keldik. Bu yerdagi yetishtirilayotgan mahsulotlarni ko'rib, to'g'risi bobodixonning mehnatiga tahsinlar aytasizda. Xo'sh, bularni yetishtirishda sizga asosiy ko'makchi kim? Asosi mana turmush o'rtog'im hamisha yordam qiladi. Nimaiki bir narsa ekmoqchi birga maslahat qilib ekamiz. Joy kuchimiz yetmayotganda bolalarni chaqiramiz, yordam beradi. O'rgatamiz ularga. Hammasi Xudoga shukr dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Farzandlarim hammasi o'qimishlar, oliy ma'lumotlar, turli kasblarga ishlaydilar. Nafaqa darini surib, mana mehnat qilib, uyga qimirlab yurimizda. Shu mehnat bilan insonni sog'lig'i har doim joyida bo'ladi. Mehnat odamni ulug'laydi. Shu mehnat bilan chiniqamiz, Xudoga shukr tanamiz sog', xizmat qilamiz, mehnat qilamiz, baraka topamiz. Yo'q narsani o'zi yo'q. Hamisha o'zimizga yetib sota olmaymiz bozordan. Tabiiy mahsulot o'zimizdan chiqib yetishtiramiz, ortsa bozorga sotamiz. Hamma mevalardan bor. Ana anor, olma, xurmo, yong'oq, hamma gilos, hammasidan bor Xudoga shukr. Yetishtirib kelamiz, bolalarga beramiz, o'zimiz yeymiz, bozorga olib chiqamiz, mol boqamiz, chorva qilamiz. Norboy opa, mana hozir xonadoningizga keldik. Bu yerda hozir ekilgan ekin-tekinlarni ko'rib, to'g'risi, mana shu Jaloir xalqiga xos bir xususiyatlarni ko'rdik. Mana hozir tomorqangizda bugun nimalarni yetishtiryapsiz? Hozir mana pomidor ekdik, urug'dan ekdik. Undan keyin niholda ekamiz. Niholi oldingiga bularga qaranganda oldinroq pishadi. Bular kechroq pishadi, juda yaxshi sifatli bo'ladi. Kuzga davr yaxshi bo'ladi. Shirin pomidorlar bo'ladi. Undan keyin mana kartoshka ekdik. Kartoshkani qancha baroq yesak, o'shancha foydasi bor. Baroqroq yetishtiriladi endi. Fevraldan boshlaymiz. Fevralda eksangiz mana tezroq o'sishi yaxshi o'ynadi, endi mana salqin bo'ladi. Bularni ertalab turib mana chopiq qilamiz. Agar salgina bir yomg'ir yoqqanda mana bu takini yumshatib ham ketaveramiz ertalab. Agar sal issiqroq bo'lsa, qotib qolish mumkin. Ham jismoniy mehnat, ham foydasi bor. Ekinlarning o'sishiga yaxshi. Kuni bilan biz qilganiga ozuqa oladi. Uni sug'orish kechqurun. Mana abitdan keyin soat 4-5 larga agar sug'orsa, salqin bilan kechasi ekinlar o'sadi. Shundan bizga yaxshi foyda bo'ladi-da. Mana hozir ekib qo'yimiz, ko'rib o'tirsiz, mana kartoshkalar, baqlajon, qalampir. Undan keyin hamma narsalar Xudoga shukr bor-da. O'zimizga sabzi ekkamiz, mana sabzlarni baroq ekkanman. Ara yerga chiqib yotdi, nega endi ozoz hosilga kiryapti. Mana shu niholidan ekkandan ko'ra menimcha urug'dan qadagan yaxshiroq. Urug'dan eksangiz ham o'zingizga yaxshi, ham mana qo'shnilarimizga bir yarim ilishamiz. Ular ham oladi, ularga urug'larni olgamiz ham bersak foydasi bo'ladi baribir. Ham baraka topadi odam. Pomidor nihollarini qanaqa navlari bor bugun xonadoningizda? Bizga endi mana baroq pishekoni bor, padarshin deymiz. Undan keyin bular baroqkisi bor. Undan keyin rozoviy pomidor deymiz, mana gulobi.
yaxshi pomidor, gulob pomidor juda mazali bo'ladi. Shuni juda xalqimiz, o'zimiz ham juda sevib iste'mol qilamiz. Xudoga shukr, hamma narsa boda eddi. Mehnat qilsangiz topasiz hamma narsani. Hamma narsa joylarga bo'ladi. Nimaiki eksangiz ko'karadi. Faqat hammaga mehnatimizga bog'liq. Jaloyirliklar nafaqat viloyatimiz bozorlari, balki qo'shni viloyatlarga ham kartoshka, sabzi, piyoz, lavlagi va yana bir qancha turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib beradi. Mirishkorlar hosildorligi yuqori bo'lgan ushbu mahsulotlarni erta bahor oldidan ekib, ayni paytda hosilni yig'ib terish ishlari bilan band. Bu yerda mana sabzilarimiz tayyor bo'lyapti. Kartoshkalar tayyor bo'lyapti qizim. Mana qiziloqlar ekkanmiz, hamma narsa o'zimizdan chiqadi. Bog'chamiz bor, xususiy yo'l yoqasida, olmishta chichalarimiz bor, bog'cha o'quvchilarimiz. Uy bog'chasi? Uy bog'chasi. Ana shularga hamma narsa o'zimizdan chiqadi. Biz bozordan hech narsa sotib olmaymiz. Hammasi o'zimizdan. Shu xo'jayinimni ekamiz, shu yerda ertalab kelamiz, obeddan ketamiz, tomorqaga ishlaymiz. Daraxtlarimiz ham yaxshi, hamma mevalar bor. Murabbolar o'zimiz qilamiz, almalardan ham soklar, hamma narsa qilamiz, bolajonlarimizga qishi bilan yetadi. 20 ta tog'imiz bor, tuxum ham o'zimizdan chiqadi. Tuxum ham sotib olmaymiz, hamma narsa o'zimizdan chiqadi. Mana hozir mahalla raisini ta'kidlashicha, mana shu ovsiningiz bilan qo'shni turar ekansizlar. Ovsinim mana o'rtamizga devolam yo'q. Shunday biz apa-uka dey ovsinim bilan. Ovsinim 4 ta bolasi, men 6 ta bolam. Ular karishgan, bugun ekkanmiz, biz ertasi ekamiz, birgalashib, bir-birimizga yordam qiladi bachalar. Mehnatdagi rohat deydi-ku. Shu uchun Xudoga shukr, mehnat qilamiz, rohatni ham ko'ramiz. Mana yangi daraxtlar bor. Ana bu almalardan har xildan bor. Kuzlik ham bor, qishlik ham bor. Anorlarimizga qarang. Bedonaga anorlarimiz, donaga yo'q. Xurmolarimiz bor. Shu bolajalarimizga chiqargan pomidorlarimiz ham urug'idan ekkanmiz, ham nihol qilganmiz. Olma-keta yetishtiramiz. Soklar ham hammasi o'zimizdan chiqadi. Kartoshka yetishtirishda nimalarga e'tiborli bo'lish kerak? Suvning harorati ham baribir hisobga olinadi. Tush vaqtida sug'orish ham mumkin emas, to'g'rimi? Abitdan keyin kechqurun salqin bilan sug'oradilar xo'jayin. Hamma agrodda. Salqin bilan sug'oradilar, kechasi bilan deylar, oziqa olib deylar, yaxshi bo'ladi deylar. Jaloyirlik Majid ota, chochga baraka deb keldik endi. Umrlaringizga baraka, xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Hosil qanday bo'ldi bu yil? Har yiliga nisbatan ancha yuqori deb eshitdik. Qarakarshidan yo'q, hosil yaxshi. Bir 400 kilo urug' oldik, ekkanmiz. Endi shu daromadni ballarni uyiga, tuyiga ishlatamiz, o'tiribmiz. 20 sutga ekkanmiz. Savzi ekkanmiz. Karishgan ko'proq ekkanmiz-da. Demak, mavsum tanlaydi bu kartoshka yetishtirish ham. Albatta, shu yil ham yomon bo'lmadi. Ob-havomiz sal yomg'ir kam bo'ldi, lekin hosilimiz yaxshi. Ajoyib hosil bo'ldi. Bitta karishgan tubida bir 12 ta, 13 ta hosil bor. 1 kilosi 10 kilo beradi degan eskilarimiz 1 kilosi 10 kilo bersa, mul hosil olganmiz shuda endi. Qachondan boshlab buni sotishni boshladingizlar endi? Endi nasib bo'lsa boshladik. Bir 10 kun 15 kun bo'lib qoldi, davom ettiryapmiz. Daromadimiz yaxshi, Xudoga shukr. Farzandlarim yordam berib turibdimi? Albatta, hozircha ishga bo'sh paytlar yordam berishadi. Aytishadiki, mehnatlardan kelsa boylik, turmush bilan chiroyli deb. Hunarda endi bu ham mehnat, ham hunar ish qilib. Hozir mana anor yetishtirishda ham sirlari haqida ozgina bir suhbatlashsak siz bilan. Mana shu anorni yetishtirishda nimalarga e'tiborli bo'lish kerak bobo dehqonlarimiz? Endi anorda shu buni vaqtiga begona narxlardan kesib tashlash kerak, arasini ochiqroq qilish kerak, har bir tanaga 2 tubdan qoldirish kerak. Vaqtiga shu shirincha tushadi, doğrusini doğrulab turish kerak. Suv quyib turish kerak, tagiga tayyor o'tlarni tozalab, mana bu o'zimizni mahalliy o'g'itlardan tashab, choy qilib qo'ysak, qishga vaqtiga ko'mib, vaqtiga ochsak. Anor endi qancha suv talab qiladi? Anorga qancha suv bo'lsa shuncha kam. Endi har doim kartoshkaga suv ochgan paytimiz unga ham qo'yamiz-da. Kuzda ko'mamiz, bahorda boshlanishini ochamiz. Majid aka bilan suhbatimiz davomida u kishi asosiy mehnatni shu opangiz qiladi dedilar. Xo'sh, o'zlari ham yordam beradilarmi bugun? Ha, ikkalamiz barobar qilamiz. Xudoga shukr, dehqonchilikka yetdan kam bo'lmadik. Mana ikkita kelin qildik, o'g'ilni uy qilib chiqardik, qizni o'qitdik. To'ylar qildik. Mana dehqonchiliklarimiz pishdi. Suv yaxshi-da, mehnat qiladigan odam kerak. Suv yaxshi, nima eksak bo'ladi. Faqat mehnat.
Demak, o'sha yerda unumdorligiga ham alohida e'tibor berish kerak. Dadam katta dehqon bo'lganlarda, dadam rahmatli. Shundan o'tgan shu yurak qaynab ketaveradi. Yerdicha kirmasak bo'lmaydi. Yerdicha kirsak, kayfiyat ko'tarilib, xursand bo'lib ishlab Yer bilan tillashgan xalqmiz deydi. Shunday, Xudoga shukr. Buvamiz ham katta dehqon bo'lganlar, Toshbuva, dadam katta dehqon bo'lganlar. Shulardan qobiliyat o'tganda qiziqish bor. Dehqonchilik qilamiz, Xudoga shukr. Suv yaxshi, nima eksak ko'karib hosilni beradi. Faqat mehnat qilishga odamga g'ujur kerak. Yaxshi, dehqonchiliklar hosil nasib bo'lsa, endi kartoshkalarni kavlaymiz. Mana sabzilar tayyor bo'lib qoladi, norlar. Keti uzilmaydi dehqonchilikda, yilini 2 oy. Qishin, yozin shu tomorqa mol bor. 6-7 ta mol bor, mol bilan shug'ullanamiz dehqonchilik. Hech kimdan kam emas biza. Bozordan hech nima sota olmaymiz, hammasi uydan chiqadi. Uydan kelib olib ketadi, bozorchilar dehqonchiliklarni olib ketadi. Sabzilarni tugatdik kartoshkaga, keyin yana sabzi turib ekamiz. Shalg'am hamma narsa bor, Xudoga shukr. Yozgisini iyulga ekamiz. Hozir ham ekilgan, berga sabzi ozroq siyrakroq chiqdi. Kelibdi, Xudoga shukr. Yomg'irgarchilik kam bo'ldi-da, yomg'ir yaxshi bo'lsa, dehqonchiliklarga baraka bo'ladi. Jannat joy, jalar. Faqat mehnat qilish kerak-da. Pul yo'q deb o'tirgan bilan bo'lmaydi. Mehnat qilsangiz kam bo'lmaysiz. Bir so'mga zo'riqmaymiz. Mana navarachalar, 8 ta navaracha boshilarga hamma narsani toshib kelib o'tiramiz. Ular ham orqamizdan kirib yerdi ichiga, ular ham o'rganadi-da, ketmoncha bedib yig'laydilar. Xudoga shukr. Dehqonchilikda dong taratgan hududda bugun issiqxonadan samarali foydalanib kelayotganlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Gulbibi aya Namozova xonadonida yetishtirilayotgan mana bu pomidor ko'chatlari ham hademay yaxshigina daromad manbaiga aylanadi. Issiqxona tashkil qilganimizga 3 yil bo'ldi. Birinchi pomidor ekdik. Pomidordan keyin yaxshi hosil oldik, lekin bachalarim yaxshi mehnat qildi. Undan keyin bodring ekdik. Yaxshi bo'ldi birinchi yil lekin. 3-yilga zelin ekdik. Zelinimiz ham yaxshi bo'ldi. Bultur pomidor ekdik. Xudoga shukr, pomidorimiz ham deyarli umuman yaxshi bo'ldi. Biz bozorga chiqarmadik. Faqat anshirga yaxshiklab yo'lga chiqaramiz. O'zimizni qishloqdagilar, yo'ldan o'tganlar, taksilar hammasi olib ketadi. Pomidorimiz shunday shirin bo'ladi. Azot bermaymiz, o'zini kerakli dorilarni berib turamiz. Agronomimiz bor, ulardan suhbat olib turamiz, kelib ko'rsatib turamiz. O'shanga qarab mehnat qilamiz. O'shanga qarab lekin hosilimiz ham yaxshi bo'ladi. Lekin selitra hech qachon bermaymiz. O'zini kerakli dorilarni berib turamiz. O'zini kerakli dorilarni beramiz, oziqasi o'shanga qarab pomidorga yaxshi bo'ladi keyin. Vaqtiga suvini qo'yamiz, chopig'ini qilamiz. Mana pishgandan keyin bozorga bizanki eti o'tirilmaydi. Faqat shu yo'ldan ketadi, qishloq oladi. Shirin pomidor bo'ladi. Kam bo'lganimiz yo'q. Yil qatori yashayurimiz. O'zi bir xil ekin ekishimiz kerak. 2 xil ekin ekmasligimiz kerak. Endi hayini mayli ro'zg'orga har nima oilaga kerak bo'ladi bodring deb o'zroqini bir 20 ta 25 ta ektiraman. Keyin o'rdan baqlajon ektirganman. U ham bir oilaga qo'shimcha. Keyin zelin ektirganman. U ham ro'zg'orga qo'shimcha. Mana shu pomidorni yetishtirishda issiqlik harorati qancha bo'lishi kerak o'zi yuqori hosildorlikka erishish uchun? 36 dan oshmaslik kerak-da. 40 ga borgandan keyin bo'lmaydi. Agar issiqlik kuchayib ketsa, agar tepasiga loyqa sepamiz. Tirpoq qilib sepamiz, soyroq bo'ladi, pomidor suylamaydi. Agar mana shu hosillarimiz yaxshi bo'lib, mablag'imiz yaxshi bo'laversa, yana issiqxona ko'paytirish rejamiz bor. Limon yetishtirishimiz mumkin. Yana boshqa bodring bir palatani bodring kishi niyatimiz bor, ko'paytirish niyatimiz bor lekin. Ha, ayni dam jaloyirliklar uchun qizg'in ish pallasi. Kimdir yerdan unib chiqqan yosh nihollarni parvarishlayotgan bo'lsa, yana kimdir hosil rivojlanishiga ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan begona o'tlardan tomorqani tozalayapti. Vaqtida berilgan mineral o'g'it esa mo'l hosil garovi ekanligi yosh u qariga ma'lum. Orzu Hayitov ham dehqonchilikning hadisini olgan tajribali mirishkorlardan. Bir so'tiq maydonga ekilgan pomidor. Mana ko'chaxonada o'tiribmiz. Mana shunday bularni yetishtirishdan oldin bularni tayyorlaganmiz. Amafoz, o'g'itlarni berib, bo'ron degan navdan olib kelib ekkanman. Har yili mana shunaqangi bir mo'jazgina bo'lsa ham o'zimga yetadigan darajada
chiroyli pomidorlar yetishtiraman. Oilamizga ham yetadi, aholi qishloqqa ham beramiz, do'konlarga topshiraman. O'zimizning ro'zg'ordan yetib ortadi. Sir bo'lmasa, mana shu bir sotix maydondan qancha pomidor hosilini olish mumkin? Masalan, shu yerda hozir 200 ta ko'chat ekilganman. Har qaysidan ish bo'lmaganda 7 kilo, 8 kilodan hisoblayvering. Bir donasidan, ha? Bitta ko'chatdan 7 kilo, 8 kilo hosil beradi. Demak, hosildorligi yuqori boshqa navlarga nisbatan. Bo'ron shunaqangi 7,5 8,5 gacha hosil beradi. Har bir ko'chatida anamsa gullarini sanab chiqsa, qaramoqda ham 4 tadan 5 tadan hosil. Har bittasi 200 gram, 250 gram vaznga ega. Mana shundan hisoblab kelib chiqqanda 1 tonnaga yaqin hosil olsak bo'ladi. 1 tonnadan. Hozir bu ikkinchi hosilimiz. Birinchi hosilimiz zelin ekilganda, yana ismaloq, shved, ukrop deymiz, kinza ularni o'rib ikkinchi hosilimiz bu. Uchinchi hosilimizda bodring ekamiz. Bodringdan ham juda sir hosil daromad bo'ladi undan ham. U ham qishloqimizga hammasi oilamizga, 3 ta oilamizga bo'lib beraman, keyin do'konlarga, bankka bosamiz. Demak, qishin, yozin bu hosildorlik bilan yetadi ro'zg'orga. Nasib bo'lsa, qulupnay tashkil qilmoqchiman. Ikki yonda osma qilib. Qishga ham u ham qo'shimcha daromad bo'ladi. Bir mavsumning o'zida 4-chi hosil hisoblanadi. Bu to yangi yilgacha ham to kelaveradigan narsa. Uni ko'rib, texnologiyasini o'rganib keldim. Nasib bo'lsa qilaman uni ham. Bu yerga yuklama bo'lmaydimi 4 ta hosil olish? Osilma bo'lgandan keyin u yerga aloqasi bo'lmaydi uni. Koreys texnologiya deydi uni. Shuni tashkil qilmoqchi niyatim bor. Ijtimoiy tarmoqlarga juda hammasi tarqalgan narsa, shuni o'rganyapmiz-da. Internetdan unumli foydalanish kerak. Bundan tashqari bugun tomorqangizda yana qanaqa mahsulotlarni uchratishimiz mumkin? Hozir bu yerda men xandalak ekkanman, qovoq ekkanman, sarimsog'imiz bor, zelinimiz bor, ukrop ekib qo'yibmiz. Mana hozir urug'lashda jarayon ketyapti. Sarimsog'imiz mana bu tomonda tayyor bo'lay deb qoldi. 10 kunda taq bo'ladi. Anjirlarimiz bor 2 xil, 3 xil. Kartoshkalarimiz bor. Jaloyirda xalqi juda mehnatkash xalq. Birortasini men oldin uchratmaganman, yerini bo'sh qolganligini. 2 martadan, 3 martadan hosil oladi. Mehnat qilgan odamga hech kimga muhtoj bo'lmaydi. Boqimanda bo'lib qolmaydi. O'ktam Rajabov ham issiqxonachilik bo'yicha uzoq yillik tajribaga ega hamyurtlarimizdan biri. Mo'jazgina tomorqaga qurilgan issiqxonada bugun pomidor va bodringning eng serhosil navlari hamda limon ko'chatlarini uchratasiz. Tadbirkorning galdagi rejasi issiqxonalar sonini yana bir nechtaga ko'paytirishdir. Mana shu panikchamiz 2 sutik. Orasiga ana 28 dona limonta bor. Uydan 1300 kilo olib ketdi. Birinchi hosildan, ikkinchi hosilga keyin noyabr oxirida dekabr boshida teri olgan. 2 marta hosil beradi. Keyin taqiga joyimiz kengish, maydon hol ekamiz. Pomidor, kartoshka, bultur kartoshka ekilganda, suyil pomidor ekdik. Pomidor holi yetmay qolganicha mana bittagan joyga bodring ekamiz ana. Xudoga shukr bodring bozor chiqyapti. Bu limon daraxtlari pomidorning hosiliga ta'sir qilmaydimi? Pomidor hosili ta'sir qiladi albatta, lekin o'sib qo'ysangiz, buni o'smasdan joyga kengish uchun yotqizib qo'yganmiz. Mana hozir mana shu limon ko'chatlarining tagiga qarayapmiz, tuxum po'choqlarini ko'ryapmiz-da. Buni qanaqa bir xususiyati bor? Bu tuxum po'chog'i mana bu gullar mevasini yirik qiladi, saqlaydi. Uzoq vaqtgacha saqlaydi. Keyin pishgan vaqtda mahkam saqlaydi bu. Bu kalsiyda dori degani, tabiiy dori. Takka tashlasa buni foydasi bor. Doridan ko'ra bu tabiiy. Hosildan xudoga shukr ro'zg'orni bo'g'atamiz. Galdagi rejalar nasib bo'lsa narpani ko'tamiz hozir. Pomidor to'ygandan keyin joyini shappa odarib oz vaqtdan beramizdan keyin taka bodring ekamiz nasib bo'lsa. Shu o'rinda sizga bir savol bilan murojaat etmoqchiman-da. Agar siz mana shu jaloyirlik bo'lmasdan boshqa hududda tug'ilib o'sganingizda mana shunday hosildorlikka erishish mumkinmidi? Nima deb o'ylaysiz? Endi hosildorlikka erishish ham mumkin, erishmasligi ham mumkin. U chunki odamning o'ziga bog'liq. Hech kim sizga kelib hamsangiz ham yoki boshqa begona odam kelib yordam bermaydi. Mehnat hisobiga hammasi. Mehnat orqasiga ko'p narsalar bor. Chop qilasiz, vaqtida dorilarni berasiz, nurosini berasiz, oziqasini berasiz, qaraysiz. Ham bodringni o'rash kerak. Bo'ylab tasib kesamiz. Pomidor shunday har 2 kun o'rab turiladi.
Bugungi kunda Jaloyir mahalla fuqarolar yig'inida 3597 nafar aholi istiqomat qiladi. Yerga bersang mehnat, qaytarar ne'mat deganlardek har bir xonadon egasi uning bir qarichidan ham unumli foydalanib kelyapti. Bugungi kunda Jaloyir mahalla fuqarolar yig'inimizda 3597 ta aholimiz mavjud va 697 ta xonadondan iborat. 1089 ta oila istiqomat qiladi. Mana hozirgi bizani kunda asosiy driverimiz chorvachilik va dehqonchilik. Mana hozirgi xonadonlarimizga bordik. Dehqonchilik bo'yicha viloyatda barcha tumanlarni ortda qoldiradi desak mubolag'a bo'lmaydi bu. Sababi har bir qarich yerdan unumli, samarali foydalanish maqsadida xalqimiz o'zlari uchun targ'ibot ishlarini olib borganmiz, o'zlari uchun doim mehnat qilib dong'i taratgan Jaloyir xalqi. Bozorimizda qariyb 70-80% dehqonchiliklarimizni asosan bizni mahallamiz, bizni hududimiz, Jaloyir hududi ta'minlab berib turadi. Hozirgi kunda kartoshkachilik, sabzichilik, pomidor bodring, issiqxonalar hammasini Jaloyir hududi bozorimizda to'kinligini ta'minlab berib turibdi. Jaloyirda yeri unumdorligiga sabab ota-bobolarimiz vaqti zamonida mehnatni evaziga bu hozirgi kunda bizga shu darajada yetib kelgan deb o'ylayman. Asosiy sababi mana deydi, toshloq yerga borsangiz ham birdaniga u yerda hosil unumdor qilishingiz qiyin, amri mahol. Chunki u ozgina mehnat, ozgina talab qilmaydi. Bu yillar davomida qilingan mehnat samaralari evaziga yer unumdor va serhosil bo'lib yetishadi. Dehqonchilik bo'yicha bizni Jaloyir mahalla fuqarolar yig'ini fuqarolari bir qarich yerni ham behuda qoldirmasdan o'shanda ham yetishtirib, samarali foydalanib kelyapti. Bu ota-bobomizdan qolgan meros desa ham bo'ladi. Hozirgi kunda Jaloyirga qaysi xonadonga kirib bormang, hammasi dehqonchilik bo'yicha, chorvachilik bo'yicha hamma ishlarini tashkillashtirib qo'ygan. Shuni orqasidan farzandlarini o'qimishli qilib, o'qitib, to'ylar qilib, turli avtomashinalar minib istiqomat qilib yuribdi mahallamiz. Bundan albatta mamnunmiz, xursand bo'lamiz, faxrlanamiz. Xulosa o'rnida aytish joizki, jaloyirliklar el yurtga sadoqatli, zaminiga mehr qo'ygan. Har bir dona urug'ini umid bilan yerga qadaydigan haqiqiy dehqonlardir. Ularning peshona teri bilan yaralgan hosil, halol mehnatga bo'lgan muhabbat yurtimiz taraqqiyotiga munosib hissa bo'lib qo'shilmoqda. Muhimi, Jaloyir zamini ana shunday fidoyi insonlar bilan tanilgan va ular orqali sharaf topgan.